Muzaffer? Alomat. Ey, nomat. Yashar, 15 yilda telefon qildim. Qarzingni qachon berasan, pilon? Senga yo'liqqanimdan beri ishlari yurishmayapti, ortga ketyapti ishlar. Ha, ber qarzingni. 15 marta bezuga o'qibdi. Bu chiqarildi. Ey, menga qara. Nechiga kirding, necha yoshga kirding? 25 yil. 25 yildan beri senga pul kerak. 25 yildan beri shu ishing yurishmaydi, boru. 25 yildan beri sen qiynalib o'tiribsan. Menga qara, bir bilimingni oshir, o'zingning ustingda ishlasam, oldinga maqsad qo'y. Mana shu maqsadga qarab o'tin. Yurishingni qarama, 25 yildan beri odam bo'lmaysan. Hech narsa orttirmang. Bundan keyin ham odam bo'lmasang kerak. Sen oldinga maqsad qo'y, intir. To'xta. Qarzdor sen kim emas? Chiqar qardingni bo'l. Mana, mana shu akani qara mana. Qani. Qani. Voy, onaning magiri, hamma apiris mashinalar treningchi bo'lib ketgan. Bilad. Free drinks in the house.